Viskal Barsa deya kuylar Kulerlar, Real deb jon berar Arda Gulerlar, Vini qanotlardan yorib kirar on, qalqon bo'lmoq uchun shay Jul Kundelar. Bugun Klassiko, mumtoz uchrashuv, dunyoni ikkiga bo'lgan to'qnashuv, maydonda hech kimga rahm etilmas, ko'z yoshli, bardoshli, qonli to'qnashuv. Tayyor turavering Davron Fayziyev baland ovoz ila jarang solishga, Xayrulla Hamidov she'r ham tayyormi muxlislar qalbiga titroq solishga? Bellingem formaga qaytmoqda sekin, afsungar Pedri ham shay holda, lekin Flikning Barsasi qaytarmi g'olib yo Xabi Reali ustunroqmikin? Pushkalar yo'llasa ajabmas Fede, biz bilgan universal o'sha Valverde, yo Fermin zarbasi chiqarmi g'olib yo qochib ketarmi qanotdan Balde? Toshbaqa tezligi kelarmi ustun yo hindu sababli tushajakmi tun? Oqar milliardlarning ko'zlaridan yosh, yana milliardlarga baxt kular bugun. Yamal deb atalmish quloqsiz bola, Vini ham jim turmas yig'loqi bola, Reshford pushkalarini kutib ol do'stim, bugungi oqshomga hamma tayyora. Madrid osmoni uzra yangragay muxlislar shovqini g'olib jamoni, Bernabeuda ham bo'sh joy qolmagay, muxlislarga to'lar har bir tomoni.